Xiva 2024 yılda İslom dünyasının turizm poytaxti bo'ladi. İslom hamkorlik tashkilotining 11-sessiyasi doirasida ilk bor O'zbekiston shaharlaridan biri Xiva İslom dünyasının turizm poytaxti deya e'lon qilindi. Unga ko'ra 2024 yil davomida Xorazm viloyatining Xiva shahrida tashkilotga a'zo 57 ta davlatning turizm vazirlarining yig'ilishi o'tkaziladi. Shu bilan birga İslom olami va ziyorat turizm salohiyatini ochib beruvchi ilmiy amaliy anjumanlar, fotoko'rgazmalar va art ekspozitsiyalar bo'lib o'tadi. İslom dünyasının turizm poytaxti nominatsiyasiga 5 ta davlat nomzodi qo'yilgan edi. Bular Abu Dabi, Shalyur, Fallasos, Dushanbe, Xiva. Bu shaharlar orasida g'oliblik uchun shiddatli kurash kechdi. Islom hamkorlik tashkiloti turizm sohasida yuritilayotgan ochiqlik siyosati, viza rejimining soddalashtirilishi, madaniy merosni saqlash, tarixiy shaharlarni obodonlashtirish kabi ko'plab islohotlarni e'tirof etib, Xivaga ushbu maqomni berdi.